O'zgar uchun bozor talablariga mos raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarish barqaror iqtisodiy o'sishning eng muhim shartlaridan biri. Bunda albatta mahsulotga qo'yiladigan talabning xalqaro me'yorlarga muvofiqligi asosiy jihat sanaladi. Davlatimiz rahbari o'zining Oliy Majlisga murojaatnomasida bu boradagi ishlarga to'xtalib, 2020 yilda 3000 ga yaqin standartlarni qabul qilish, ularning sonini 10000 taga yetkazish lozimligini ta'kidladi. Hozirgi lavhamizda mazkur yo'nalishdagi vazifalarning ahamiyati va dastlabki natijalar haqida so'z boradi. Yilda 3000 ga yaqin standartlarni qabul qilish, ularning sonini 10000 taga va xalqaro standartlar bilan uyg'unlashish darajasini 40% ga yetkazish darkor. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Mahsulot sifati va raqobat bardoshligi unga qo'yilgan talablar asosida yanada mustahkamlanadi. Bu esa ishlab chiqarilayotgan tovarlarning xalqaro bozorda munosib o'rin egallashida muhim jihat sanaladi. Davlatimiz rahbari o'zining Oliy Majlisga murojaatnomasida o'z standart agentligi oldiga ushbu choralarni amalga oshirish bilan bog'liq bir qator vazifalar qo'ydi. Jumladan, joriy yilning o'zida 2900 ta standartni qabul qilish belgilandi. Natijada, yurtimizda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarga qo'yiladigan me'yorlar soni 10000 taga yetkaziladi. Shuningdek, ularni xalqaro talablar darajasi bilan uyg'unlashish ko'rsatkichini 40% ga chiqarish mo'ljallangan. Ularning 364 tasi birinchi chorakda, 646 tasi ikkinchi chorakda, 840 tasi uchinchi chorakda, 1050 tasi esa to'rtinchi chorakda ishlab chiqilishi ko'zda tutilgan. 1200 ta standart bo'yicha tarmoq jadvallari tasdiqlandi. Shundan oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari uchun 297 ta, qurilish materiallari uchun 542 ta, elektrotexnika mahsulotlari uchun 200 ta, yengil sanoat va charm sohasi uchun 131 ta, mashinasozlik yo'nalishida 16 ta me'yorlar qabul qilinishi belgilangan. Shu bilan birga 1700 ta talablarga javob bermaydigan, ma'nan eskirgan standartlar qayta ko'rib chiqiladi. Bugungi kunda mamlakatimizda e'lon qilingan karantin sabab turli tozalash, gigiyena vositalariga bo'lgan talab oshishi tabiiy. Shu munosabat bilan agentlik ushbu turdagi mahsulotlarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish istagida bo'lgan tadbirkorlik subyektlari uchun bepul sertifikatlar berishni boshladi. Bugungi kunda koronavirus tufayli antiseptik gellarga juda ham ko'p zarurat tug'ilganligi tufayli bizga ham ustez tomonidan mana shu sertifikatsiya ishlarini bepul qilib o'tishga, tayyorligini amalga oshirishni boshladik. Bunda asosan ishlab chiqaruvchilar tomonidan mana shu ishlab chiqarayotgan antiseptiklar gellarini onlayn tarzda single window orqali ariza topshirilgandan keyin sertifikatsiya ishlari va sinov ishlari amalga oshiriladi. O'z standart agentligi Milliy meteorologiya instituti harorat kattaliklarini o'lchash laboratoriyasida ham ish qizg'in. Bu yerda infraqizil termometrlarning ishlashi bepul tekshiruvdan o'tkazilmoqda. Koronavirus infeksiyasini ilk alomatlaridan biri bu inson tana haroratini oshishi hisoblanadi. Inson tana haroratidan oshishini nazorat qilish da hozirgi kunda tezkor yuqori aniqlikdagi zamonaviy infraqizil tibbiyot termometrlardan keng foydalanmoqda. Standart agentligi O'zbekiston Milliy meteorologiya instituti ushbu infraqizil termometrlarni tekshirishni demak bepul amalga oshirishni yo'lga qo'ydi. Termometrlar natijalarining ishonchliligi harorat o'lchash vositalarini qiyoslash laboratoriyasining tekshirish xulosasida qayd etiladi. Ayni paytda karantin qoidalariga to'liq amal qilishni ta'minlash maqsadida respublikamizning istalgan korxona va tashkilotlari infraqizil termometrlarni tekshiruvdan o'tkazishi mumkin.